Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Siz mulkidor.com sayti tomonidan tayyorlangan yangiliklarni tinglamoqdasiz. Bugun 22-dekabr, juma. Mulkidorda so'nggi xabarlar. AQSh Moliya vazirligi tomonidan korrupsiya va inson huquqlarini toptagan shaxslar ro'yxatiga O'zbekiston marhum prezidenti Islom Karimov va uning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova ham kiritildi. Islom Karimov hokimiyati davomida inson huquqlarini muntazam toptagani, Gulnora Karimova esa otasi davrida keng ko'lamli korrupsiyaga mas'ul deb ko'rilgani uchun inson huquqlari guruhlari so'rovi bilan mazkur ro'yxatga kiritildi. Global Magnitskiy aktiga muvofiq tuziladigan mazkur ro'yxatga yangi kiritilgan 52 shaxs ro'yxati 21 dekabr kuni e'lon qilindi. Islom Karimov va Gulnora Karimova mazkur qora ro'yxatga kiritilgan eng birinchi o'zbeklar bo'ldi. Bunga qadar Islom Karimov 2011 yilda dunyodagi nufuzli ommaviy axborot vositalaridan biri bo'lgan CBS News korporatsiyasi tomonidan uzoq yillar davomida hokimiyatda qolayotgan diktatorlar ro'yxatiga kiritilgan edi. Islom Karimovning eng mudhish jinoyatlari orasida esa 2005 yil 13 may kuni Andijonda yuzlab namoyishchilarning hukumat qo'shinlari tomonidan o'qqa tutilgani eslanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning qizi Shahnoza Mirziyoyeva, ya'ni Shahanova yangi tashkil etilgan Maktabgacha ta'lim vazirligida mas'ul lavozimga tayinlangan. Bu haqda Kun.uz o'z manbalariga tayanib xabar bermoqda. Shahanovaning aynan qanday lavozimga tayinlangani ma'lum emas. Kun.uz'ga ko'ra, Shahanova 19 dekabr kuni Prezident Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida vazir Argepina Shinning yonida o'tirgan. Shahnoza Shahanovaning turmush o'rtog'i Otabek Shahanov Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan ko'p o'tmay, uning xavfsizlik xizmatida mas'ul lavozimga tayinlangani xabar qilingan. Shahanov Mirziyoyevga xorijiy davlat safarlarida hamrohlik qilgani ko'rilgan. Otabek Shahanov Prezident Mirziyoyevning kichik kuyovidir. O'zbekiston Forbes jurnali tomonidan e'lon qilingan biznes yuritish uchun eng qulay mamlakatlar reytingida 153 davlat orasida 99 o'rinni egalladi deb yozadi Ozodlik sayti. Mintaqa davlatlari orasida reytingda Qozog'iston 65, Tojikiston 108, Qirg'iziston 123 o'rinni egalladi. So'nggi 12 yildan beri har yili e'lon qilinib kelinayotgan mazkur reytingda mamlakatlarga 15 mezon bo'yicha, jumladan mulkchilik, innovatsiyalar, soliq ko'rsatkichlari, texnologiyalar, korrupsiya, erkinlik va sarmoyadorlarning himoyalanganlik darajasiga qarab baho beriladi. Joriy yilgi reytingda bu ko'rsatkich ishchi kuchi, infratuzilma, bozor hajmi, turmush sifati va siyosiy tavakkal kabi mezonlar qo'shildi. Reytingdagi birinchi uchlikni Britaniya, Yangi Zelandiya, Niderlandiya, eng so'nggi uchlikni esa Chad, Gambiya va Gaiti egalladi. Qozog'iston hukumati va Moldova investori o'rtasida ketayotgan yuridik jang jarayonida Nyu-Yorkdagi BNV Mellon banki Qozog'iston milliy jamg'armasining 22.6 milliard dollarlik aktivlarini muzlatib qo'yishga qaror qildi. Moldovalik tadbirkor Anatoliy Statyev va uning kompaniyasi bundan avval Qozog'iston hukumatiga qarshi bergan da'vo arizasida yutib chiqqan edi. Uning ko'rilgan zararni qoplash va to'lash masalasidagi talabi Qozog'iston neft daromadlarining 40%ga yaqini muzlatib qo'yilishiga sabab bo'ldi. Aktivlarning muzlatilishi prezident Nazarboyevning Qozog'iston kompaniyalariga xorijdagi pullarni yo'qolib qolishdan saqlash maqsadida qaytarish borasidagi chaqirig'idan bir nechta hafta o'tib yuz berdi. Shavkat Mirziyoyev 2018 yil nomini e'lon qildi. Bugun 22 dekabr kuni simpoziumlar saroyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga murojaat nomasi e'lon qilindi. Shavkat Mirziyoyev yig'ilishda nutq so'zladi. Prezident kirib kelayotgan yangi 2018 yilni O'zbekistonda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilishni taklif etdi. Mulkdor taqdim etadi. Ozodlikning o'z manbalariga tayanib yozishicha, Turkmanistonda oliy o'quv yurtlari talabalarini o'z xohishlari bilan stipendiyadan voz kechishlari haqida ariza yozishga majburlashmoqda va oilaviy daromadlari borasida ma'lumotnoma taqdim qilishlarini so'rashmoqda. Ozodlik manbalarining aytishicha, 1-yanvardan boshlab talabalar oilalarining daromadlari haqida ma'lumotnoma taqdim qilishlari kerak. Turkmaniston oliy o'quv yurtlarida stipendiyalarning bekor qilinishi borasidagi xabarlarni rasmiy manbalardan tasdiqlashning imkoni bo'lmadi.
Shu bilan birga Turkmaniston ommaviy axborot vositalari 2018-yilning 1-yanvardan oylik maoshlari, pensiya, stipendiya va ijtimoiy nafaqalar 10%ga oshishi haqida ma'lum qilgan edi. Shakli bosh suyagini eslatadigan 2015 TF-145 asteroidi yerga yaqinlashmoqda. U sayyoraga minimal darajada 2018-yilda yaqin keladi deb yozadi korrespondenti Net nashri. Asteroidning kattaligi 625 dan 700 metrgacha bo'lib, aylanish davri esa qariyb 3 soatni tashkil qiladi. Shu bilan birga uning yuzasi quyosh nurining taxminan 6%ligini aks ettiradi. Osmon jismi yerga 2018-yilning noyabrida yaqin keladi. Asteroidning yerga yaqinlashuvi bundan avval 2015-yilning oktyabrida yuz bergan. Osmon jismi sayyoradan yerdan oygacha bo'lgan masofaning bor yo'g'i 1.3 barobarga teng masofada uchib o'tgan. Kelasi yilda u bundan biroz uzoqroq masofa uchib o'tadi. Olimlar prognozlariga ko'ra 2015 TF-145 asteroidining yer bilan keyingi yaqinlashuvi 2088-yildagina yuz beradi. Mulkdor-ku, biz bilan bo'ling. Siz mulkdor.com sayti tomonidan tayyorlangan yangiliklarni tingladingiz. Voqea va hodisalar rivojini mulkdor.com sayti va Facebookdagi mulkdor sahifasidan kuzatib borishingiz mumkin.